Salom kino sevuvchilar. Bugungi videoda biz ikki buyuk aktyor Henry Cavill va David Crossover ijrosidagi Supermanlarni yuzma-yuz solishtirib chiqamiz. Ogohlantirib o'tamiz. Yangi Superman haqida hali to'liq film mavjud emas. Shuning uchun baholash asosan treylerlar va rejissyor James Gunnning aytgan ma'lumotlariga asosan bo'ladi. Introdan so'ng boshlaymiz. Dastlab eng muhim jihatdan boshlasak, ya'ni chidamlilik. Bu borada biz yangi Supermanni qonga belanib jarohatlanib yotgan sahnasini ko'rganmiz. Ammo Henry Cavill ijrosidagi Superman hech qachon bu darajada kaltaklanganini ko'rmaganmiz. Lekin shu joyda bir farq. Agar ularning ikkalasi ham kriptonit toshi bilan urilsa yoki jarohatlansa bir xil jarohatga ega bo'ladi. Shuning uchun Henry Cavillga 60 ball, Davidga esa 40 ball berishga qaror qildim. Keyingisi insoniylik yoki mehribonlik. What? Superman nafaqat kuchli, balki insonlarga mehribon ham bo'lishi kerak. Rejissyor James Gunn aytishicha, yangi Superman insonlarga ancha yaqin, hissiyotlarga boyroq bo'ladi. Cavill ijrosidagi Superman esa bizga biroz sovuqqon tuyuldi. Shu joydan misol keltiraman, lekin Henry Cavillning muxlislari meni kommentlarda yomonlab tashlamaysiz degan umiddaman. Batman Supermanga qarshi filmida uning sud jarayonida u yerda bomba portlaydi va u nima qildi? Hech nima. Xullas shunday. Henry Cavillga 30 ball, Davidga esa 70 ball. Keyingisi regeneratsiya, ya'ni qayta tiklanish. Eski Superman qayta tiklanish uchun shunchaki quyosh tomon yaqinroq uchishining o'zi yetarli edi. Lekin yangisi treylerda nurni yaxshiroq kelish uchun linzadek qurilmalar kerak bo'ldi. Ammo biz hali filmning boshqa sahnalarini ko'rmadik. Shuning uchun ballar 65 ga 35 qilib taqsimlandi. Henry foydasiga. Tezlik. Bu borada ham Henry oldinda, chunki uning Flash bilan poyga o'ynamoqchi bo'lgan sahnasini ko'rganmiz. Va Flash unga qarshi chiqqan sahnada u bilan birga harakatlanganlarini ham ko'rganmiz. David ijrosidagi qahramon esa bitta sahnada, ya'ni qizchani qutqarayotgan sahnasida tezlanish oldi. To'g'ri, bu sahna ham ancha tez, lekin Henry darajasida emas. Shunday ekan, ballar Henryga 60, Davidga esa 40 qilib taqsimlandi. So'ngida esa dushmanlar. Biz kimning qanchalik kuchli ekanligini bilishimiz uchun uning kimga qarshi chiqayotganligini ham bilishimiz kerak. Bu borada va nihoyat David oldinda, chunki uning ancha ko'plab dushmanlari mavjud. Treylerning o'zidayoq bizga 6 tadan ko'proq dushmanlar ko'rsatildi. Shunday ekan, bu borada Henryga 30 ball va Davidga esa 70 ball berishga qaror qildim. Endi esa ushbu videoning eng qiziq joyiga ham yetib keldik, ya'ni umumiy natijalar. Cavillda 185 ball, Cornswitda esa 140 ball. Ammo bu yangi Superman yomon yoki eskisi juda zo'r degani emas. Faqatgina hozircha ko'rganimizga qarab baho berdik. To'liq film chiqsa hamma narsa o'zgarib ketishi mumkin. Balkim yangi Superman hammadan o'tib ketar. Bu esa faqatgina James Gunn va uning jamoasiga bog'liq. Siz kimning Supermanini afzal ko'rasiz? Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosing, obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha belgisini bosib qo'yishni unutmang. Oldinda yanada ko'plab qiziqarli solishtiruvlar va kino tahlillar sizni kutib turibdi.